Assalomu alaykum, qadrli futbol muxlislari, futbol sevar do'stlar, barcha-barchangiz bilan yana bir bor g'oyibona ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Bugun bir mavzuga to'xtalishga qaror qildik. Albatta umid qilib qolamiz, ushbu mavzu ham sizga albatta yoqadi. Demak, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling. Bugungi mavzuni boshlaymiz. Zamonamiz qahramoni. Hamma narsa vaqtdan qo'rqadi. Vaqt esa piramidalardan. Ushbu fikrni maktab davri tarix darsligida o'qiganmiz. Chindan ham vaqt hamma narsaga o'z ta'sirini o'tkaza olgan va oladi ham. Biroq piramidalar bundan mustasno, lekin bu fikr hozirda sal mantiqqa to'g'ri kelmayapti. Ayni vaqt nafaqat piramidalarga, balkim ikkita futbolchiga ham vaqtning ta'siri sezilmayapti. Go'yo biri Alpinin yarim orolini gullatayotgan shved bo'lsa, ikkinchi o'zimizning qorako'z. 17 avgust kuni Jasur Hasanov yana bir bor qit'amiz ahliga hali o'yinda ekanligini ko'rsatib bera oldi. Tabiiyki, biz xursandmiz. Bugun Hasanov haqida ikki og'iz eslab o'tmoqchimiz. Jasur Hasanov 1983-yilning 2-avgustida O'zbekiston Respublikasining Jizzax viloyatida tug'ilgan. Bolaligidan futbolga oshno bo'lgan Hasanov professional faoliyatini 16 yoshidayoq Jizzaxning Sug'diyona jamoasida boshlagan. Keyinchalik Navbahor, Mashal, Bunyodkor, Lokomotiv, Nasaf, Agenka, Buxoro, Qizilqum jamoalarida o'ynagan. Legioner sifatida esa Qatarning Lahviya va Qatar sport klubi, shuningdek Birlashgan Arab Amirligining Emirates klubi jamoalarida faoliyat olib borgan. Hasanov O'zbekiston milliy terma jamoasi tarkibida 52 o'yin o'tkazgan va 2 gol urishga muvaffaq bo'lgan. G'aroyib fikrlashuv qanotdan yorib kirishlari bilan tanilgan. Playmarkerimiz faoliyati davomida 3 karra O'zbekiston va 1 marta Qatar chempioni bo'lishni uddalagan. Uning Xo'jandga qarshi o'yinidagi birinchi golini ko'rib uzoq 2013-yil yodimga tushdi. O'shanda Jasur Bunyodkor safida ham xuddi shunga o'xshash golga mualliflik qilgan edi. Jasur Hasanovning o'yini deyarli o'sha-o'sha, to'g'ri ayni vaqtda uning tezligi sezilarli darajada pasaygan. Jismoniy holati ham 20 yashar yigitlarnikidek emas, biroq boshqa barcha yaxshi fazilatlarni saqlab qolgan. Hasanov bu mavsumni juda yaxshi o'tkazmoqda. Vaqt ta'sirini o'tkazganligida sezilmayotgan bu yigitning chiroyli o'yinlari fonida Sug'diyonani nasib etsa Afrika Kubogi sohibi sifatida ko'ramiz. Qadrli futbol muxlislari, shaxsan Jasur Hasanovni so'nggi paytlarda ko'rsatayotgan o'yini, nafaqat so'nggi payt, undan oldin ham O'zbekiston milliy terma jamoasi Bunyodkorda ko'rsatgan ajoyib o'yinlari barchamizda yaxshi xotiralarni qoldirgan. Umid qilib qolamiz, albatta Jasur Hasanov Sug'diyona bilan Afrika Kubogi chempionligini qo'lga kiritadi. Qo'lga kiritilmagan taqdirda ham ushbu futbolchiga o'z minnatdorchiligimni izhor etaman. Umid qilib qolamiz, albatta kelajakda yanada yaxshi o'yinlarni ko'rsatadi. Bemalol aytsak bo'ladi, Jasur Hasanov nafaqat klublarda, balki O'zbekiston milliy terma jamoasida ham to'p sursa bo'ladi. Qolgani murabbiylar shtabiga bog'liq, barchasiga vaqt oliy hakam Jasur Hasanovni kelajakdagi ishlariga omadlar tilab qolamiz. Uzoq umr, sihat salomatlik. Qorajlar qobilan qoling. Biz bu dasturimizni Jasur Hasanovga atadik. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling.